Aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tillani nechi pul olasiz? Tillami bu, aka? Hop, qani ko'raylikchi, o'tirib oling. Rahmat. Hop. Nimaga sotyapsan buni? Manga pul kerak, u sotuv sotaman. Ha, pul kerakmi? Да. Bo'ldi, hozir hisoblab beraman senga. Probasi 585 ekan buni. Хорошо. Всё, hozir. Buning 585 probada ekanda. Nechi pul bo'ladi? So'rasam ber. Hisoblab beraymi senga общий? Bo'ldi, hozir. Hop. Qara, o'zbekchani tushunyapsizlar mana gapimni? Да, да. Ha, qara, 702, mana 702 1 grammini 860 ming so'mdan olaman. 6 million 37 ming chiqyapti. Men senga 6 million 6 million 100 qilib beraman mana. 6 million 100. Pul bo'ladi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladimi? Bo'ldi. Mana jigarim aytganimdek 6 million 100. To'g'ri, to'g'ri. Money, money. Bo'l jigar, rozi bo'lsang. Mana yana gold bor. Men olib kelaman. Ha, yana bor tilla, ha? Bo'ldi, olib kelaver, qimmat narxlarda olib qolamiz. Bo'ldi, uzumi? Bo'ldi, bo'ldi, cho'tki. Bo'ldi, olib qolamiz. Rozi bo'l. Charchama. Bo'pti, sog' bo'l. Xo'p, da.